Jo'ra, oshna, ishlaringga omad. Bos bu yoqqa. Aka. G'ayrat qil. Rahmat, akam. Akani ham ko'rdik. Ishiga Aka. omad. Charchamay ketyapti. Aka, rahmat. Omad, do'stim. Siz ham charchamang. Mayli, aka. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Bo'ldi, aka. Aka, akalarimiz. Rahmat. Aka, akalarimiz Qashqadaryo masjidni oldida kutib olishdi. Rahmat kattakon hammalangizga. Rossiyaga ketayotgan o'zimiz земляк lar. Ha, ikki mashinada. Aka, rahmat shuncha hurmat qilib to'xtaganlaringiz uchun, поддержка uchun rahmat, aka. Yo'q. Aka, akalarimiz поддержка qilishyapti. Rahmat hammaga. Qashqadaryo Oxirobaddamiz. Aka, Surxondaryoliklar ham kelibdi akamizlar. Bo'lsa mashina ko'rsatib qo'ying. Toshkentga ketuvchilar uchun aka. 152. Legenda. Legenda aka, akalarimiz. Aka, akalarimiz поддержка qilishyapti. Rahmat hammaga. Qashqadaryo Oxirobaddamiz. Aka, Surxondaryoliklar ham kelibdi akamizlar. Bo'lsa mashina ko'rsatib qo'ying. Toshkentga ketuvchilar uchun aka. 152. Legenda. Legenda aka, akalarimiz. Aka, o'zimiz Surxondaryo Sherobodliklar kelibdi akalarimiz to'xtab o'tishyapti. Rahmat. 550 Cobalt. Aka, akalarimiz Qashqadaryo masjidni oldida kutib olishdi. Rahmat kattakon hammalangizga. Aka, katta KAMAZ haydaydigan akalarimiz ham to'xtashibdi. Rahmat, aka, kattakon uchun hurmat qilib to'xtaganlaringiz uchun. Rahmat. Молодец, omadingizni bersin, olg'a. Gaziga bosing. Bosing gaziga. Zo'r ekan. Qo'llab turamiz, поддержка bersin. Rahmat, aka. Молодец, omadingizni bersin. Rahmat, aka. Lekin 923 akamiz aka, поддержка qilyapti. Rahmat, tog'lar. Aka, shuncha akalarimiz hurmat qilib to'xtashibdi. Rahmat, akalar. Ha, Buxorolik akalarimiz ham bor. Rahmat, akalar, поддержка uchun. Mana Buxorolik, Surxondaryo. Surxondaryo, rahmat, akalar, hammaga поддержка uchun.